Topishim kerak edi onangizga. O'zimga o'xshagan qotilcha. Shunaqa qotil bo'lishi kerak onangizga. Butoqdan ham qo'ymasligi kerak edi. Shunaqa bir qattiq manak topishim kerak edi. Bo'lmaydi bular. Bular bo'lmaydi. Alaykum salom. Qalaysiz? Yaxshi, o'zingiz? Ochilib ketibsizmi? Ko'z qo'ymasin. Ko'rishmaganimizga ham 1,5 yil bo'ldi-da. Ha, bo'ldi. Nimaga? Bitta bo'lyapsiz? Charchamayapsiz. Charchamayapman, uy yig'ishtiryapman. Bir raqs ko'rgani keluvdim oldingizga. Yo'q, raqs yo'q. Sochlaringiz nima kaltayib ketdi bunday? Укладка. Привет, привет. O'zinidiki soningizdan ham tushib turay ichida. Tez tashladimi? Va fayzi barakani qochiribsizda. Yo'q. Qalaysiz, neka qiz? Sizmi, mani gulimmi? Ha, kim berdi? Поклонник. Kim edi u поклонник? Поклонник. TikTok. TikTok поклонник, короче. Nima degani u? Kishi. A? Nima degani? Men o'rischa bilmayman-ki. Anaqa mani ko'radi-ku, mani зритель im. Ha, kuzatuvchi. Ya, kuzatuvchi mani. Ha, молодец, молодец. Muxlislaringiz ham ko'p sizda. Yo'q. Ha. Rahmat. Shartdan o'ynamaymizmi shartdan? Yo'q, shartdan o'ynamayman. Siz bilan тем более. Siz yomon berasiz. Tavba qildim. Nima hammalaring mendan qo'rqasizlar? Men nima? Men ham odam, oyoq qo'lim bor. Men ham odam. Ha? Siz uyatsiz shart berasiz-ku. Ya men o'zi seksualniy bo'laman-da. A man seksualniy qiz emasman. O'laysiz. Siz ham seksualnisiz. Yo'q. Bezgalteringiz rusumi qanaqa BMWmi? A? Bezgalteringiz rusumi BMWmi? Yo'q, Fendi. Qimmatmi deyman? Нормально. Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin. Necha kilosiz? Neka qiz? A? Necha kilosiz? 38 kilogramm. Ha, mendan 3 barobar mayda ekansiz. Men 150 kiloman. 150 kilo. Oh, ужас. Ya, endi bunday qorinlari bor, unday beo'xshov semirmaganman. Bo'yimga mosman-da. Bo'yim ham uzun. Ko'rsatingchi o'zingizni. Mana shunday turib ko'rsatingchi. Aa, ну класс. Zo'r. Menga yoqadi. Sizga semirib, unday beo'xshov semirmaganman. Просто bo'yim uzun-da, bo'yim. Bo'yingiz necha? 1,60. Meniki 1,90. Zo'r пара bo'lamiz, a? Ha, qachon kelasiz Dubayga? Bir video qilmaymizmi? Nima qilaman Dubaydaman? Ha? Nima qilaman Dubayda? Alisa, тише. Raqsga tushasiz, video olamiz. Lamborghini ustiga chiqib, raqsga tushasiz kapotni ustida. Bilet olib berasiz menga? Endi men pulim yo'q-ku, kambag'al bo'laman-ku. Mana mani ham pulim yo'q. Bu kuzatuvchi gul olib bergan bitta bilet ham olib ber, ha? Как дела? Yo'q. Muxlis. Ha? Men uni даже bilmayman, tanimayman ham. Qanday qilib sizni uyingiz topdi unda? U kuryerdan so'radi. Kuryer. Ha, kuryer bilar ekanmi sizni uyingizni? Yo'q, u menga, короче, men sizga hozir ko'rsataman. Ko'rdingizmi? Men pulim yo'q, bilet olib bergan desizlar, men. Это qurt. Ha. Вот, u menga aytdi, men senga qurt yuboraman dedi. Men aytdim, mayli. Ha. И men telegramimni berdim. Ha. U kuryerga berdi. Nechinchi yilsiz, neka qiz? 99. 99 bir kam dunyo. Bir kam dunyosan, savdosi shunday. Bitta raqs ko'raylik, bitta zo'r raqs ko'raylik. Charchaganman. Nima qilib charchadingiz? Gapirishlaringiz ham boshqacha, indikchada, kurkachada gapirasiz. Qanday, qanday? Kurkachada. Kurkachada gapirasiz. Man bilmayman u nimaligini. Ya men bilan hech kim shartda o'ynamayapti, do'stlar. Hech kim o'ynamayapti. Hamma qo'rqyapti. Bilmayman, men ham odam bo'lsam, men ham bunday yirtqich bo'lmasam bir ya bir o'yinni qizdiraylik deyman-da, bir maza qilib o'ynaylik deyman-da. Hamma qo'rqadi. Qo'rqmang, sizni qamatib yubormayman. Umurbek qamatib yubordim. Bachon. Man hozir baribir садик ka boraman soat 6da. Садик ka nima qilasiz? Qizlarim садик da-ku. Nechta farzandingiz bor? Ikkita. Va, 38 kilo вес bilan qanday ikkita tug'dingiz? Спокойно. Yo'q deydi. Tishim o'zi shunday ekan. Nos chakaman, sarg'ayapti men tishim. Qayerdan tug'dingiz ikkitani? O'zim tug'dim. Dadasi qani? Dadasi yo'q. Dadasiz tug'dingizmi? Да, u yo'q u. Qanday o'zga sayyoradan berib tiqib ketishdi muallimni? Ha. Yo'q, tavba qildim, tavba qildim. Bunaqasi ham bo'lar ekan, nima qilaylik? Bunaqasi ham O'lgan. Ha, o'ldi u. O'ldi.